ikkalasi ham qizib ketmaydi, ikkalasi ham tez quvvatlanish tizimiga ega, ikkalasida ham o'zini narxiga arziydigan kamerasi bor. Ikkalasi ham 300 dollardan arzonroq. Lekin qaysi birini sotib olganingiz ma'qulroq? Hozir ikkalasini ham bir-biri bilan to'qnashtirib aniqlab olamiz. Yashil burchakda Realme 9 Pro, ko'k burchakda Samsung Galaxy A52. Salom, bu Technoplov, men Sadulla Abdullayevman, Faris Bos. Davom etishimizdan oldin o'zingiz bilganingizda agarda videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, bu bizga videolarni chiqarishimiz uchun katta yordam bo'lgan bo'lardi. Rahmat. Smartfonlarni bir nechta taraflari bo'yicha solishtiramiz, aniqroq esa dizayn, display, kamera, batareya, ishlab chiqarishi va narxi. Videoni oxirida esa Faris mana shu telefonlardan bittasini tanlaydi. Qaysisini tanlasa, men sizga shunisini sovg'a qilib yuboraman. Konkurs orqali albatta, shartlari videoni oxirida bo'ladi. Demak, agar dizayniga o'tadigan bo'lsak, Realme ning orqa qopqog'i qiziqroq, yaltiroq rangini o'zgartiradi, ammo matvi bo'lmagani uchun matvi o'zbekchada o'z nima bo'ladi? Bir necha kunda barmoq izlari bu telefonning orqasini dabdalasini chiqarib tashlaydi. Galaxy'da esa orqasi matvi bo'lgani uchun u o'z ko'rinishini ozodaroq tutadi. Shu matvi so'zini ruschada aytayotganim uchun g'alati bo'lmayman. Nima bo'lganda ham ularning dizayni har xil aholiga to'g'ri keladi shekilli. Masalan, Realme ko'proq yoshlarga yoqsa kerak, Galaxy A52 esa kishichilarga. Mayli, bo'lmasa dizayn bo'yicha bir-bir deymiz. Displayga o'tsak, Realme'da 120 Hz'lik IPS matritsa o'rnatilgan, Galaxy'da esa 90 Hz'lik Super AMOLED display. Ko'zga birinchi bo'lib tashlangan narsa Galaxy'dagi display yorug'ligi balandroq, ammo birinchidan baland yorug'likda telefonni ko'tarib yurmaysiz ko'pincha batareyani tejash uchun, ikkinchidan esa 120 Hz bilan 90 Hz orasida tanlasak, albatta 120 Hz yutib chiqadi. Menyu ichidagi elementlarning qimirlashida ham sezilyapti shu narsa. Realme'da elementlar ancha tezroq qimirlayapti. Lekin barmoq izi skaneri Realme'da o'ng tarafga tugmaning ustida joylashgan bo'lsa, A52'da ana shu barmoq izi skaneri displeyning ichiga o'rnatilgan. Va to'g'risini aytganda, tugma displeyga qaraganda ba'zi bir paytlarda adashib qolishi mumkin. Barmog'ingizni tanimay qolishi mumkin. Xullas, Realme'da 120 Hz borligiga qaramay, Samsungning displeyi yorug'roq va blokdan osonroq chiqadi, shuning uchun 1:2. Kameralari. Asosiy kamerasi ikkalasida ham 64 megapiksel, ammo Realme'da sun'iy intellekt yordamida rasmlarni yaxshilash tizimi bor bo'lgani uchun rasmlar Realme'da sal ranglari boyroq va ko'zga issiqroq ko'rinadi. Undan tashqari ikkalasida ham tun tizimi mavjud. Masalan, Galaxy A52 kechasi olingan rasmlarni ranglarni haqiqiyroq qilib ko'rsatgani harakat qilsa, Realme kechasi olingan rasmlarga negadir doim qizg'ish ranglarni qo'shib qo'yar ekan. Lekin kechki payt selfie olaman desangiz, Galaxy A52'da oldi tarafda spishkasi, ya'ni chaqmog'i yo'q ekan, Realme'da esa bor. Shuning uchun Realme'ga olingan kechki paytdagi selfie rasmlar ancha tiniqroq chiqdi. Aytgancha, frontal kamera Galaxy A52'da 32 megapiksel, Realme 9 Pro'da 16 megapiksel. Va mana sizga natija. Galaxy'da detallar aniqroq ko'rinsa ham, negadir hammaga och bo'lib ketgan. Realme'da esa ranglar issiq ko'rinmoqda yanada ko'zga. Mana bu esa video ikkalasida ham. Xo'p, mana Galaxy A52'da Super Steady funksiyasini yoqdim, ya'ni stabilizatsiya funksiyasi. Zinadan tushayotganimda kadrni qimirlatmaydigan qilib berish kerak. Va mana ranglarni ham ko'rib olsangiz bo'ladi. Bu esa Galaxy A52'ning frontal kamerasida ishlashi. Mana bu esa Realme 9 Pro ning kamerasini ishlashi. Yaqinlashtiramiz, uni uzoqlashtiramiz. Uchib ketish qarayli. Mana bu esa frontal kamerasi. O'tiribdi. Так. Yorug' qo'yaryapti hamma yoni. Xonani ichida esa mana bunaqa. Nima deyman endi? Realme ranglari haqiqiyroq bo'lgani uchun Realme'ni tanlayman shekilli. Lekin bu subyektiv fikr. 2:2. Ishlab chiqarishiga o'tsak, Galaxy A52 ning ichida 8 nanometrlik Snapdragon 720G va Realme 9 Pro ning ichida 6 nanometrlik Snapdragon 695 5G va mana darrov sizga Geekbench bilan Antutu testlari. Realme ko'rgan yildagi Galaxy'ga hech yutish imkoniyatini qoldirmadi.
Ama 15 minutlik throttling testlarini ikkala ham juda ham yaxshi o'tdi. Mana bilmaganlar uchun throttling test telefon protsessor qizigan paytida bo'shashib qolishi yoki bo'shashmasligini ko'rsatadi. Agarda mana shu yashil grafik bir payt qizil bo'lib pastga tushib ketsa, demak, protsessor qizigan paytida mana shu payt qotishni boshladi degani. Nega desangiz, protsessor qizib ketgan paytida yonib ketmasligi uchun u ishlab turgan jarayonlarni kamaytirgani harakat qiladi va shu deb sal-pal qotadi. Xo'p, davom etsak, ikkalasida ham 128 GB doimiy xotira bilan 8 GB RAM bor, ammo Realme da mana shu RAM xotirasini sozlamalar yordamida sunniy ko'rinish ko'paytirsangiz bo'ladi. Ikkalasiga ham ikkita SIM karta o'rnatsangiz bo'ladi va undan tashqari micro SD karta yordamida doimiy xotirani kengaytirish imkoni bor ikkalovida ham. Xullas, PUBG o'yini ikkalovida ham o'rtacha grafikada 60 FPS bilan o'ynalyapti, ammo Realme da mana shu PUBG grafikasi sal yaxshiroq ko'rsatilyapti. Va undan tashqari Galaxy A52 da PUBG o'ynayotganingizda sal qotishlarni sezishingiz mumkin Realme ga qaraganda. Asphalt 9 o'yini esa maksimal grafikada 60 FPS bilan o'ynalyapti ikkalovida, lekin baribir Realme dan keyin A52'de oynayış bu map. Xullas, korkmazdan 3-2 Realme yutib oldi. Endi batareyaga kelsak, Realme 9 Pro'da 5000 mAh, Galaxy A52'da 4500 mAh. Avtonom holatda esa, ya'ni ishlatilmasdan faqat yoqilgan holatida Realme 40 soat turib berdi, Galaxy esa 32 soat turib berdi. Quvvatlanish tezligi bo'yicha esa yarim soat ichida Realme 9 Pro 50% ga to'ldi, Galaxy A52 esa 35% ga to'ldi. Nega desangiz, chunki Realme'ning quvvatlash kuchi 33 Watt, bu yerda esa 25 Watt. Endi nima qilsa bo'ladi? Bu yerda ham Realme yutyapti. 4-2. Endi narxiga kelsak, Realme 9 Pro yaqinda sotuvga chiqqan bo'lib $280 atrofida turadi va Galaxy A52 esa bozorda $295 atrofida yuribdi. Realme mana subyektiv fikrim bo'yicha to'qnashuvda oldinga o'tib ketganini inobatga olsak va narx ham arzonroq bo'lganini inobatga olsak, hech qanday gaplarsiz yoki savollarsiz Realme ni g'olib desak bo'ladi. Shunaqa gaplar, bularga adolatdan baho berdim deb umid qilaman. Endi esa qaysi birini sizga sovg'a qilib yuborishimni Faris tanlaydi. Bo'ldi, demak, mana shu Realme qaysidir biringizga sovg'a sifatida ketib qolar ekan konkurs yordamida. 2-3 o'rinlarga esa mana men bu o'yinchoqlarni berib yuboraman. Stolga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Realme ni mushukchalari. Endi konkurs shartlariga o'tsak, birinchisi Technoplov YouTube kanaliga obuna bo'ling va kimga obuna bo'lganingizni ko'rinadigan qilib qo'ying, ochib qo'ying hammasini, chunki agarda g'olib bo'lib chiqsangiz, darrov tekshirib olishim kerak bo'ladi. Agarda ochib qo'ymasangiz, men afsuski boshqa g'olibni tanlagani majbur bo'laman. Ikkinchisi, mana shu videoga like bosib, izohlarda shu video haqida fikringizni yozib keting. Faqat bitta izoh yozish kerak. Agarda 10 martalab izoh yozib tashlasangiz, baribir o'chirib tashlaymiz adolatdan bo'lishi uchun. O'shanga o'zingizni yaxshi tutinglar. G'olibni 26 may kuni soat 18:00 da mana shu kanalning jonli efirida tanlaymiz. Tasodifiy ko'rinishda Liza On Air servisi orqali. Konkurs videosi saqlanib qoladi, shuning uchun istalgan paytda yutganingizni yoki yutmaganingizni aniqlab ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, hammaga omad. O'zimga qoldirgan bo'lardim-u, mayli, sizlarga berib yuboraman. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Men Sadullo Abdullayevman. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Ko'rishguncha, xayr.